Assalomu alaykum deb boshlayman barcha o'zbekistonliklarga. Men bugun mana shu akkauntni noldan ko'tarib qilaman. Har kuni bittadan video chiqaraman. Videolarim yoqsa like bosib ketasizlar. Qani unda men boshladim. Hozirgi akkauntimning ko'rinishi Rafael jarohat olgan. Junior hamma shu yerda. Hozir Julian Alvarez bor. Bugun tangamiz yetmaydi. Qaysi birini olganim yaxshi? Rubin Diashmi yoki Dezire Men uchun Rubin Diash yaxshi. Nimaga desangiz, men himoyamda unaqa bumar turadi. Men hujumchim esa 4 ta hujumchim bor. 1 2 3 4. Shuning uchun ana shu Rubin Diashni olmoqchiman. Lekin bu yerda stadionimizni ham kuchaytirish kerak. Mana stadion ko'rib turishingiz mumkin. 45 ming odam ketadi. 25 ta tanga bonus beradi. Mana shu tomonini men mana shu tomonini full qilaman. Yo'q, mana shu tomonini mana shunday ko'rinishga keltirishim kerak. Buning uchun menga hali tanga kerak bo'ladi do'stlar. Xo'sh, men videoni boshlayman. Davlatlar kelibdi, yaxshi. Men buning uchun livilarda unaqa turnirlarda g'olib chiqishim uchun terimni ancha pastlatishim kerak. Hozir men bir qo'l chiqib ketaman. Akkauntini ko'rishingiz mumkin. Sap-sariq Thiago Silva ham bor. Fernando Crespo, Cristiano Ronaldolar bor. Kevin De Bruyne ham bor ekan, yaxshi. Men hozir tezda chiqib ketaman o'yindan. Mana challenge uchun akkaunt deb qo'yganman. Men ham challenge qilaman mana shuni noldan ko'tarib. Yana bir qo'l chiqib ketsak bo'lmas ekan. Bu yerda buni olmoqchiman. Mana bu ham bugun taxminan soat 4-4:30larda ketadi. Bu agent ham ochilgan. Planimiz 5 million 400 ta bo'lgan, 400 ming. Men hali bu yerda narsalarni ololmayman, chunki 10 mingta bor. Klan yig'ganman, 25 mingta qilishim kerak buni olish uchun do'stlar. Yana bir chiqib ketamiz, lekin ishlamayapti. Bu yerda o'yinimiz 26, kuchaytirgichlarimiz yo'q. Qoraga 3 ta Spekel Kovacsdan 3 ta bor. Va biz birinchi o'yinimizni boshlaymiz do'stlar. Qani ketdik. Mana do'stlar, men hozir videoni shu joyda yakunlayman. Hozir ishim chiqib qoldi va obeddan keyin sizlarga video olishga harakat qilaman. Men 24 dan beri o'ynayman. Neymar 86 akkauntim ham bor. Do'stlar, agar mana shu akkauntda men YouTube'da agar 100 ta obunachiga ega bo'lsam, 100 ta obunachiga ega bo'lsam, mana shu 6 ta 7 ta akkauntim bor, shulardan birovini kodini tashlayman eng faol obunachimga. Mayli do'stlar, hozirgi videoni yakunlayman men. Bo'pti. Xayr, sog' salomat bo'ling.